Yangi partiyaga kelgan Makitkalarimizni dim chiroyli ranglaridan keldi mijozlarimiz. Ortopedlar ham yetib kelibdi do'konimizga, ko'rishlaringiz mumkin. 2-3 xil rangidan keldi. Qarason bor, seri, buni o'zida yostiqchalar ham chiqadi mijozlarimiz. Dim foydali narsa. Keyin Makitkalarimizni ham ko'rib o'tamiz. Avvalgi safari buning bortsizlari kelar edi. Yaxshi bilasizlar, bortlar ham kelib boshladi. Sistemangizni chetlaridan quchoqlab turadi. И подушка lar ham boshqacha bo'lib kelib boshladi. Bu yoqki, hurmatli mijozlar. Yoz qishda bir xil ishlasangizlar bo'ladi, asosiysi orqalaringiz dallati bermaydi. Qora rangidan ham ko'pchilik mijozlarimiz bizdan so'rar edi. Do'konimizga keldi, bemalol kelib установка qildirib kelsangizlar bo'ladi. Chetlari bortli иномарка avtomobillari ayniqsa dim zo'r tushadi. Boshqa mashinalar ham установка qilsa bo'ladi. Серый rangidan ham kelgan mijozlarimiz, bu avvaldan bor bir rang, dim chiroyli ranglardan birisi. Keyin 12 брат larimiz ham yangiliklarimiz bor. Ko'ringlar. Чехол lar dim zo'rlari keldi. Bemalol do'konimizga murojaat etaverasizlar. Narxlari Telegram kanalimizda.